Mulkdorda so'nggi xabarlar. Bugun 18-dekabr Xalqaro muhojirlar kuni. Bu sana 1990-yildan buyon nishonlanadi. Xalqaro ishchi muhojirlar kunini nishonlash to'g'risidagi qaror so'nggi yillarda dunyoda muhojirlar sonini sezilarli darajada oshganligi sabab qabul qilingan. Assambleya barcha muhojirlarning inson huquqlari va asosiy erkinliklariga hurmatni ta'minlash bo'yicha qo'shimcha choralarga ehtiyoj borligini ta'kidlagan. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, dunyoda 258 million muhojir bor. Ekspertlarning fikricha, xalqaro miqyosda migrantlar soni 2000-yilda 175 million deb aytilgan bo'lsa, hozirda 244 milliondan ortiq. Sayyoradagi har bir 35-chi aholi o'z mamlakatidan tashqarida yashovchi va ishlayotgan muhojirdir. Har 10-chi migrant 15 yoshdan kichik. Muhojirlarning ko'pchilik qismi 76 millioni Yevropada va Osiyoda esa 75 million muhojir yashaydi. Xalqaro muhojirlar kuni ko'plab mamlakatlarda, hukumatlar aro va nodavlat tashkilotlarida inson huquqlari va migratsiyaning asosiy erkinliklari to'g'risidagi ma'lumotlarni tarqatish orqali nishonlanadi. Shuningdek, migrantlar huquqlari to'g'risidagi qonunlarni tushuntiruvchi turli tadbirlar va seminarlar o'tkaziladi. 16-dekabr kuni Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmaligi tergov departamenti, jinoyat qidiruv boshqarmasi va Jizzax viloyat prokuraturasi hamkorligida o'tkazilgan yig'ilishda qidiruvdagi shaxs agarda O'zbekiston Respublikasi hududidan tashqarida yashiringan bo'lsa, hech qanday to'sqinliklarsiz vataniga qaytishi, fuqarolik pasporti yo'qolgan yoki amal qilish muddati o'tgan bo'lsa, konsullik elchixonalaridan vatanga qaytish guvohnomalarini rasmiylashtirib berishda amaliy yordam ko'rsatilishi, oilaviy moddiy ahvoli inobatga olinishi, o'z aybiga chin ko'ngildan pushaymonligi, yetkazilgan moddiy zararning 70% qoplangan taqdirda ozodlikdan mahrum qilish jazosi qo'llanmasligi yuzasidan tushuntirish berildi, deb yozadi Ozodlik sayti. Qozoq politsiyachilari Samara-Shimkent yo'nalishidagi trassada 48 nafar O'zbekiston fuqarosining hayotini saqlab qoldi. Bu haqda Sputnik nashri 16-dekabrda xabar berdi. 15-dekabr kuni Samara-Shimkent trassasining Irgiz posyolkasiga yaqin qismida Rossiya Federatsiyasidan O'zbekistonga ketayotgan avtobus buzilib qoldi. Bu voqea fojiaga aylanishi mumkin edi, chunki termometr -23 daraja sovuqni ko'rsatayotgandi, deb yozadi Sputnik nashri. Voqea joyiga zudlik bilan yetib kelgan politsiya xodimlari yo'lovchilarni xavfsiz va issiq joyga ko'chirishga muvaffaq bo'lgan. Qirg'iziston 20-dekabrdan O'zbekistonga yana elektr energiyasi eksportini boshlaydi. Tazabek nashriga ko'ra, bu haqda matbuotga Qirg'iziston Milliy energetika holding boshqaruvi raisi Aybek Qaliyev xabar qilgan. Shartnomaga muvofiq, Qirg'iziston tomoni 20-dekabrdan 2018 yil martiga qadar O'zbekistonga 550 million kilovatt-soat elektr energiyasi eksport qilishi lozim. Bu qirg'iz energetiklarining joriy yilda o'zbekistonlik hamkasblari bilan imzolagan ikkinchi shartnomadir. Qirg'izistonning O'zbekistonga elektr berishi ma'lum muddat to'xtab qolgandi. Joriy yil 16-iyundan qayta elektr energiyasini sota boshladi. Keyingi bir necha yil davomida O'zbekistonning aksar qishloqlarida elektr muammosi muntazam kuzatilmoqda. Ayrim qishloqlarda kuniga faqat bir necha soatgina elektr beriladi. O'zbekiston futbol federatsiyasi taniqli murabbiy ayni damda Farg'onaning Neftchi klubini boshqarayotgan Vadim Abramovni noma'lum muddatga futboldan chetlatdi. O'zbekiston futbol federatsiyasi qarorida Abramov O'zbekiston futbol federatsiyasi va O'zbekiston professional futbol ligasi hamda ularning rasmiylari shaniga nisbatan noto'g'ri fikrlar bildirgani uchun futboldan chetlatilgani aytildi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashi 18-dekabrda AQShning Quddusni Isroil poytaxti sifatida tan olish qarorini yo'qqa chiqaruvchi rezolyutsiya loyihasini muhokama qilishi kutilmoqda. Reuters va France Press agentliklari bu haqda ismi aytilmagan diplomatlarga tayangan holda 17-dekabrda xabar berdi. Ma'lumotda aytilishicha, qaror loyihasi Misr delegatsiyasi tomonidan tayyorlangan. Misr Quddus maqomiga oid har qanday bir tomonlama hujjat noqonuniy deb hisoblashini bildirmoqda. Mazkur rezolyutsiya qabul qilinishi uchun Xavfsizlik kengashining 15 a'zosidan 9 nafarining ovozi kerak bo'ladi. AQSh mazkur rezolyutsiya qabul qilinsa, unga veto qo'yish huquqidan foydalanishi mumkin. Mulkdor ko'p. Biz bilan bo'ling.